siz fayzli kun musiqiy dam olish dasturini tomosha qilyapsiz bugungi dasturimizga ajoyib mehmonlarimizni taklif etganmiz o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi davlat xizmatini rivojlantirish agentligi qoshida kelajak liderlari klubining tashkil etilgani ertamizning eng umidli munosib va tashabbuskor yoshlarini tayyorlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir demak bugungi suhbatdoshlarimiz kelajak liderlari klubining a'zolari jumayeva sabina hamda muhammadali mamadaliyevlar bo'lishadi dasturimizga xush kelibsizlar deymiz yoshlik beqiyos imkoniyatlar fasli ana shu davr imkoniyatlaridan unumli foydalanib bugun lider degan nomga sazovor bo'lib turganingiz bilan birinchi marotaba tabriklaymiz va endi liderlik o'zi nima kelajak liderlari klubi qanday tartibda tuzildi va u nimalarni qamrab oladi shular xususida gaplashishdan boshlaymiz marhamat muhammadali o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan tashkil etilgan kelajak liderlari klubi butun respublikamiz yoshlari uchun mm -hmm. juda katta imkoniyat bo'ladi deb o'ylayman sababi bu klubning tashkil etishi etilishi shaffof adolatli tarzda amalga oshirildi ushbu klub iyun oyidan boshlandi e'lon berish ijtimoiy tarmoqlarda va ommaviy axborot vositalaridan xabardor topib mana shu klubga hujjat topshirdik arizalar arizalar asosida saralanib olingan yoshlar qatorida bo'ldik uh, imtihon jarayonlari to'rt bosqichga amalga oshirilib adolatli shaffof tarzda o'tkazildi endi ayni paytda muhammad muhammadali siz qaysi oliygohni tamomlagansiz sabina talabamilar keling mana shu tahsil xususida gaplashsak to'g'rimi lider bo'lish uchun eng avvalo oliy ma'lumotli bo'lish ham inson uchun asosiy bosqich vazifasini o'taydi ana shu jarayonlar haqida gapirib bersangiz aynan lider bo'lish uchun oliy ma'lumot talab etiladi yoki talab etilmaydi degan narsa yo'q mm -hmm. liderlik qobiliyati har bir insonda mavjud xususiyat bu qobiliyat sifatida beriladi faqat uni inson o'zida shakllantira bilishi kerak ya'ni liderlik qobiliyatiga nimalar kiradi kimlar lider bo'la oladi qanaqa xususiyatlarga ega bo'ladi lider hammasini yillar davomida shakllantirsa albatta yetakchilik jamoasini ham va o'zi qatorida jamoasini ham rivojlantira biladigan shaxs bu lider inson sanaladi qayerda o'qigansiz o'ziz o'zim o'zbekiston milliy universitetida jurnalistika fakultetini tugatganman bakalavr bakalavr bosqichini tugatganman sabina sizchi men qarshi davlat universiteti ijtimoiy fanlar fakulteti uchinchi kurs talabasiman bugungi kunda barcha sohalarda muhtaram yurtboshimiz tashabbuslari bilan keng imkoniyatlar yaratib berilmoqda buni aynan mana shu ikki ming yigirmanchi yil yigirma beshinchi dekabrda yoshlar forumida prezidentimizning so'zlagan nutqlari hamda yigirma to'qqizinchi dekabrda oliy majlisga qilgan murojaatnomalari hamda ikki ming yigirma birinchi yilning aynan yoshlarni qo'llab quvvatlash hamda aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilinishi ham biz yoshlar uchun katta imkoniyatlar eshigini ochdi desam mubolag'a qilmagan bo'laman aynan mana shu yurtboshimizni tashabbuslari bilan qashqadaryo viloyatimizda kelajak liderlari klubi faoliyati bugungi kunda o'z faoliyatini boshladi yigirma oltinchi avgust kuni kelajak liderlari klubimizning ochilish marosimi bo'lib o'tdi bunda viloyat hokimimiz shoir mirzayevning o'zlari bevosita ishtirok etdilar hamda o'zlarini iqtidorlarini namoyon etib kelayotgan yoshlarimizni bir qanchalarini arzimas bo'lsada sovg'alar bilan taqdirladilar bu biz yoshlarga katta bir kuch g'ayrat yanada ilhom beradi kelajak liderlari klubining maqsadi yoshlarni davlat xizmatiga zaxira kadr sifatida shakllantirish hamda xotin qizlarni davlat xizmatidagi ulushlar sonini yanada ko'paytirishdan iborat sanaladi liderlar ikki xil bo'ladi ya'ni birinchisi bu tug'ma liderlar hamda shakllangan liderlar tug'ma liderlar yangi bir liderlarni shakllantirishda xizmat qilishadi barchamizga ma'lumki har bir tingdoshimiz yoshligidan rahbar bo'lishni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi ammo rahbar bo'lishning o'zi bo'lmaydi buni o'ziga yarasha davolari bor mana shu davolardan <muchemans> shaxdam qadamlar bilan o'tishda kelajak liderlari katta bir oliy maktab vazifasini o'taydi keling hozir o'sha to'rt bosqichda o'tgan jarayonlarni bir rolik tariqasida efirga uzatsak va ana shu qaynoq jarayonlarni bir tomosha qilsak ana undan so'ng fikrlarimizni davom ettiramiz marhamat aytadiku umid bilan suqilgan tayoq bir kun berar mivayi yaproq sizlar umid bilan mana shu yerga keldinglar hayot hech qachon kurashsiz kurashdan iborat emas kurash chunki tog'amurodning otamdan qolgan dallari aytadi men har doim dushmanlarimga rahmat aytaman ular meni har doim muhammaaka tanqid qilib turgani men kelajakda yangi yutuqlarga erishdim sizlar ham mana bugungi suhbatdan rahbarlar tomonidan berilgan harakatdan bir narsani xulosa qilinglar bugun sizlar Kaşkadar'a böyle atın, lider <laughs> man uchta pozitsiyani ya'ni kelajak liderlar klubig qabul qilinsangiz nimalarga urg'u beradi deganda birinchi genderlar tengligi bo'yicha qilinishi kerak bo'lgan ishlarni kengaytirish bo'yicha ikkinchisi mana shu diniy ta'limotlarni to'g'ri berilishi va sifatli berilishi to'g'risida va uchinchisi ta'lim tizimini tubdan isloq qilish bo'yicha kerakli tavsiyalar va amaliy ishlar qilishda jonbozlik ko'rsatishni aytib o'tdim bo'ldi birinchi ikkinchi uchinchi bosqichlar to'rtinchi bosqichlar hammasida mani ko'nglim to'ldi juda ham xursandman savollarga kelsak men kutgan va men kutmagan savollar bo'ldi davlatni xalqni qamrab olgan vatanparvarlik xalqpavarlik adolatparvarlik va siyosiy mavzularda savol javoblar bo'ldi hurmatli yurtboshi aytadi o'zbekistonni yo o'zimiz bugun rivojlantiramiz yo hech qachon chunki o'zimizni rivojlantiramiz degan mansaa <mimitation> yoshlarga mana shu ishlab turgan kontingentga suyangan holada agar biz maqsadni to'g'ri qo'yib miyamizdagi bor fikrni vatanni taraqqiyoti yurtni tinchligi xalqimizning farovonligi saqlasak allohn o'zi ham ishimizga payt baraka bersin aziz <coughs> teletomoshabinlar mana ushbu jarayonlarni ham birgalikda tomosha qilib oldik endi sizlarga savol bilan murojaat qilmoqchiman aynan ushbu tanlov qanday bosqichlarda amalga oshirildi va siz bu sinovlardan qay tartibda o'tdingiz qanday g'oyalarni bera oldingiz shular xususida ham gapirib bersangiz kelajak liderlari klubiga dastlab ijtimoiy tarmoqlar va ommaviy axborot vositasi orqali e'lon berildi mana shu e'lon orqali shaxsan o'zim tanishib chiqdim va ariza topshirdim arizam <gullar> javobi bo'yicha birinchi bosqichda saralashdan o'tdim saralashda besh yuz o'n sakkiz nafar nomzod kiritilgan birinchi bosqichdan so'ng ikkinchi ikkinchi bosqichda ikki yuz o'ttiz yetti nafar nomzod saralanib olingan bunda asosan ikkinchi bosqichda test jarayoni davlat boshqaruviga oid huquq iqtisod va siyosatga oid savollardan iborat edi bu testni javobi o'sha jarayonni o'zida aytildi ya'ni kompyuter orqali ballimizni bilish imkoniyatiga ega bo'ldik ellik olti baldan yuqori to'plagan nomzodlardan to'qson besh nafari uchinchi bosqichga yo'llanma oldilar uchinchi mm -hmm. bosqich esa xalqni sevadigan davlat xizmatchisi nomli esselar tanlovi bo'ldi esse jarayonlari bo'lib o'tdi va bundan o'tganlar to'rtinchi bosqichga yo'llanma oldilar to'rtinchi bosqichda davlat fuqarolik xizmatchilari o'qituvchi professorlar bizdan suhbat asosida saralab oldilar ellik nafar nomzodni hozirgi kunda ellik nafar nomzod ushbu klubga faoliyat yurityapmiz endi mana shu saralangan yoshlar ichida hamma ham oliy ma'lumotga ega emas bo'lishi mumkin to'g'rimi yuqorida aytdingiz qobiliyat iste'dod bo'lishi uchun balki kimdir <laughs> oliy ma'lumotli bo'lish darajasida emasdir <laughs> lekin mana shu sizlar bilan safda g'olib bo'lgan yoshlarimiz qatorida maktab o'quvchilari yoki umuman o'rta maxsus bilimga ega bo'lgan yoshlarimiz ham bormi afsuski maktab o'quvchilari qatnasha olmaydi chunki kelajak liderlari klubi a'zosi bo'lish uchun yigirma yoshdan <laughs> boshlab o'ttiz besh yoshgacha <laughs> bo'lgan yoshlarimiz bevosita o'zlarini hujjatlarini topshirishlari mumkin sanaladi bizni qashqadaryo <laughs> viloyati kelajak liderlari klubimizda faoliyat yuritayotgan ellik nafar a'zolarning o'n olti nafari bu oliy ta'lim muassasalarining talabalari sanalishadi o'ttiz to'rt nafari esa yosh davlat xizmatchilaridir kelajakda sizlarga masalan yosh rahbar sifatida ish e, faoliyati yuklansa qanday bir g'oyalarni qanday bir yangiliklarni davlatimizga taklif etgan bo'lar edingiz rahmat savol uchun men kelajak liderlari klubi a'zosi bo'lishim bilan bir qatorda talaba ham sanalaman kelajak liderlari klubi bizga keng imkoniyatlar eshigini ochib berishi shubhasiz shaxsan men gender tenglik masalalari yo'nalishi bo'yicha o'z faoliyatimni amalga oshirmoqdaman bugungi kunda gender tenglik biz bilamizki ayollar va erkaklarning teng huquqligi barcha sohalarda xotin qizlarimizni davlat boshqaruvida ham siyosatda ham fanda ta'limda barcha sohalarda xotin qizlarimiz teng ekanlik ko'rsatib beruvchi ta'minlovchi loyihalarni amalga oshirish istagidaman endi inson yoshligidan qobiliyatni iste'dodni rivojlantirsagina lider degan nomga sazovor bo'ladi yoshligingizdan aynan qaysi sohada qobiliyatingizni rivojlantirishingizni ota onangiz sizga to'g'ri yo'nalish bergan va qaysi bir yo'nalishda haqiqatdan ham men g'olib bo'lganman deb ayta olasiz qanaqa bir tanlovlarda treninglarda shaxsan men yoshligimdan aynan uh, huquqshunos bo'lishni orzu qilardim aynan mana shu huquqshunoslikka qiziqqanligim bois ijtimoiy fanlarni chuqur o'rganganman ammo taqdirning charxpalagi bilan madaniyat va san'at yo'nalishida uh, tahsil olyapman shunday bo'lishiga qaramasdan o'zimni qiziqqan sohamda ham ishlash uh, imkoniyatini mana shu kelajak liderlar klubi menga bera oldi bugungi kunda mana shu sohada bevosita o'zimni faoliyatimni amalga oshirmoqdaman bundan tashqari men bugungi kunda yosh tadbirkor sanalaman o'zimning uh, mahallamda shu vaqtgacha qadar <laughs> maktabcha ta'lim muassasasi yo'q edi o'zimning tashabbusi bilan dono erkatoy nomli nodavlat ta'lim muassasasi bugungi kunda o'z faoliyatini boshlash arafasida kelasi oy oktyabr oyida aynan mana shu dono erkatoy nomli nodavlat ta'lim muassasamizga yosh <laughs> bolajonlarimizni qabulini boshlaymiz sizdachi bu jarayonlar qanday kechgan va qanday yangiliklar <laughs> ovushidasiz lider degan tushuncha so'nggi besh o'n yillikda paydo bo'lgan tushuncha deb o'ylayman avval kitoblarda yozilishi mumkin tarixga nazar soladigan bo'lsak ajdodlarimiz ham liderlik xususiyatlari juda kuchli bo'lishgan misol uchun oddiy vohamizdan chiqqan amir temur bobomiz butun dunyoni birlashtirishga ya'ni bosqinchilardan ozod etishga o'zini xizmatini ko'rsatgan albatta bu insondan katta jasorat talab qiladi birinchi o'rinda katta ma'naviyat talab qiladi katta iste'dod talab qiladi va jamoani boshqara bilish qobiliyati talab etiladi ya'ni butun boshli askarlarni yoki qo'shinni boshqarish ham hammani qo'lidan kelmaydi mana shunday liderlarimiz biz ajdodlarimiz borligidan ularning bizga qoldirgan ma'naviy merosini o'rganib jasoratini o'rganib ulardagi shijoatni o'rganib ular qoldirgan qadriyatlarni bugungi kunda milliy qadriyatlarimiz asosida amalga oshirsakkina biz ko'zlagan natijalarga erishamiz bugungi kunda barchamizga ma'lumki dunyo bo'yicha axborot siyosati axborot ma'lum ma'noda urushi desak ham bo'ladi ya'ni noto'g'ri axborotlar feyk axborotlar tarqalmoqda va ijtimoiy tarmoqlar internet orqali ko'pchilik aholi ham davlat xizmatchisi ham oddiy bir o'quvchi uxuch, ham talaba ham internet orqali axborot olyapti va bu axborotlar hammasi ham to'g'ri degani emas va hammasi ham rost degani emas shu sababdan o'zimning tashabbusi bilan viloyatimiz yoshlariga media savodxonligini oshirish xalqimizga to'g'ri axborot yetkazish maqsadida yosh jurnalistlar maktabini tashkil etganman hozirgi kunda ellikdan ortiq o'quvchilar mazkur media maktabda ta'lim olyaptilar judayam yaxshi eng avvalo o'zingizni sohangizda yutuqqa erishsangiz keyin siz boshqa sohalarga ham yangilik qilishga qo'l urasiz umuman qobiliyatli iste'dodli insonlar hamma narsani eplab uddalab ketaveradilar zimmalaridagi vazifani takomilga yetkazish bilan birga boshqa sohalarda ham qiziqish va imkoniyatlarni sinab ko'rishdan charchamaydilar o'ylaymizki kelajak liderlari faoliyati xuddi shu xususda ish faoliyatida davom ettiradi va biz sizdan yana yangi yutuqlarni kutib qolamiz keling ana shunday sahifa bilan davom etsakda biz keyin mehmonlarimizni kuzatib qo'ysak faktlar olami sahifasi ana shunday qiziquvchanlar uchun ayni muddao bo'ladi birgalikda tomosha qilamiz